Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga telefondagi papkalarni kodlashni ko'rsatib o'tamiz. Buning uchun bizga RAR prilojeniyasi kerak bo'ladi. Bu prilojeniyani telefoningiz Play Marketidan yuklab olishingiz mumkin hamda bizning Telegram kanalimiz Uz Android chiziqcha official deb nomlangan o'sha yerdan ham yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Qani unda boshladik, ishlatib ko'ramiz prilojeniyani. Xo'sh, parol qo'ymoqchi bo'lgan birorta bir papkamizga birinchi qiladigan ishimiz belgi qo'yishimiz kerak. Masalan, mana bu download degan papkani yon boshida turgan to'rtburchak katakchaga belgi qo'yamiz va mana bu tepada turgan belgini bosamiz. Mana aziz do'stlar, mana shunaqa narsa chiqadi. Bu yerda RAR, ZIP formatlari, vivisti parol degan joyiga parol qo'ymoqchi bo'lsak, parol yozamiz birorta. Va OK tugmasini bosamiz. Yana bir marta OK tugmasini bosamiz. Mana hozir bizaga o'sha download degan papkani parolli qilib beradi. Ya'ni siz o'zingiz qo'ygan parol bilan ochsangiz bo'ladi. Qolganlarning ochishini iloji bo'lmaydi. Mana hozir ochib ko'ramiz. Mana aziz do'stlar, ko'rib turganlaringizdek parol so'rayapti. Agar bes parol parolni bilmagan odam ochilmaydi. Bemalol buni ishlatishlaringiz mumkin. Yana bir narsani aytib o'tish yodimdan ko'tarilibdi. Bu prilojeniyani parol qo'yganlaringizdan so'ng papkani ichiga kirib, moy papkadan o'sha mana download degan papka turibdi hozir. Buni udalet qilib tashlash kerak. Masalan, ichidagi narsalar hozir mana bu past qismida turgan bo'lish kerak. RAR formatida. Mana aziz do'stlar, RAR formatda turibdi hozir. Buni ochsak, ochishni iloji yo'q. Parol so'raydi. Tak, u download degan papkani o'zi adminda turibdi, o'shani udalet qilib tashlashimiz kerak. Ichidagi narsalar o'chib ketmaydi, mana bu RAR formatdagi turgan faylimizda turadi. Videomizga yoqqan bo'lsa, like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.